Assalomu alaykum China Motors kanalining hurmatli a'zolari. Bugun biz sizlar bilan Chakman L3000 seriyasidagi 18 tonna yuk ko'tara oladigan Bartavoyni qisqacha obzorini qilib o'tamiz. Kanalimizni kuzatib boring, like va podpiska tugmasini bosishni unutmang. Chakman L3000 seriyasidagi Bartavoyimiz bo'yicha umumiy ma'lumot bersak, uzunligi 7,5 metr bo'lib, Euro 5 standart dvigatelga ega. 240 ot kuchiga ega bo'lib, bunga metan gaz o'rnatish muammo emas. Hozirgi paytda ko'pgina ustalarimiz Euro 5 standartiga gaz qo'yib, bunga garantiya ham berishadi. 6 oygacha garantiya bor. Bu Bartavoyimizning kabinasi barcha L3000 kabinasi bilan komplektatsiyasi bilan bir xil bo'lib, kabina avtomatik tarzda ko'tariladi. Bartavoyimizning motori Euro 5 standartiga ega bo'lib, 240 ot kuchiga ega va turbo kompressor o'rnatilgan. Bu Bartavoyimiz qo'shmos bo'lib, 10 ta yumshoq balon taqalgan bo'lib va bitta zapaskasi bor. Resorlari juda ham baquvvat va 7,5 o'lchamda ega. Bartavoyimizning uzunligi 7,5 metr bo'lib, balandligi 80 santimetr va eni 204. Ko'rishingiz mumkin, yon tomondan ochish mumkin. Bu orqali sizlar yukni osongina qo'yish va undan tushirish oson bo'ladi. Bartavoyimizning orqa qismiga o'tsak agar, far ko'p va yana bir bor ko'rishingiz mumkin, ikki qavatli rama bo'lib mustahkam qilib ishlatilgan. Kanalimizning hurmatli obunachilari, hozir biz Bartavoyimizning salon qismi bilan tanishib o'tamiz. Kanalimizning hurmatli a'zolari, Bartavoyimizning ichki qismi shofyor akalarimiz uchun juda ham qulay va komfortli qilib ishlatilgan bo'lib, birinchidan o'rindiqlar juda ham mexanik qilib ishlatilgan va siz uzoq yo'lda charchamaysiz. Ikkinchidan rullar gidravlika bo'lib, o'zingizga moslatib olishingiz mumkin va bu qulay. Uchinchidan stiklopodyomliklar elektronni bo'lib, pul orqali ham ko'tarish qobiliyatiga ega bu mashina. Bartavoyimiz 3 ta o'rindiq va 1 ta spalni va shtorkalar bilan jihozlangan. Hozirgi kunning issiq kunida bizlar shu konditsionerni tekshirish maqsadida hozir sizlar bilan konditsionerni ishlash tizimini ko'ramiz. Vaqt o'tmay o'shanga amin bo'ldikki, China Motors komplektatsiyasidagi barcha turdagi tizimlar yaxshi ishlayapti va sovuş tizimi juda ham a'lo darajada. Tashqarida 45-50 gradus bo'lganiga qaramay, salon ichida juda ham komfort va o'zimizni yaxshi his qilyapmiz.
Kanalımızın hürmetli azoları, Bartavoyimiz bo'yicha narx va qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlasangiz, pastdagi qo'ng'iroqqa telefon qilib qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin. Kanalimizni kuzatishni davom eting, like va podpiska tugmasini bosishni unutmang.